alaykum va rahmatullohi va barakatuh hammaga. Bugungi videomizda fermamizda yem tayyorlash jarayoni. Yem pishirib tayyor edi. Hozir pishib qaynash to'xtadi. Bu yemimizga suv solamiz. Suvdan keyin non. Keyin non qaynagandan keyin jo'xori unga o'xshab maydalangani, keyin arpa solamiz. Jo'xorini maydalangani mana ko'rinishda bo'ladi. Unga o'xshab mayda bo'ladi. Mayin bo'ladi. Arpani maydalangani jo'xorini maydasiga o'xshaydi. Keyin bu yemimiz bu qozonimizda 1 soat turgandan keyin sal sovigandan keyin mana bu tayyor. Bu bir tog'ora xo'japocha solib turib 2 paqir shu hozir ko'rsatilgan yemdan solamiz. Keyin bu yerda 1-2 soat turadi. Yaxshilab paxtalari shim bo'lgandan keyin iliq holda morlarga beramiz. Rahman laqabli ona bola otamiz. Sizga ham shu hozir ko'rsatilgan yemni beramiz. Mana bu yemga. Keyin Nala laqabli otimizga ham beramiz. Bu juda tozalab qo'ydik. Mana hozir sotuvimizdagi hozir mana bu tayyorlangan holatlar. Keyin berilgunga tuzuvda top-toza qilib qo'yadi. Mana bu ham faqat cho'plarni qoldirgan, men tozalab qo'ygan. Xo'japochani to'kib beramiz. Paxtali yaxshi xo'japocha. Paxtali. Shu bir tog'oraga shu 2 paqir emilcha cho'ladi. Yemimizdan to'kib beramiz.